Uni oldingmi? Ha, hozir yetkazib berishdi. Bu nima? Kompas. Afzalligi nimada? Har xil paranormal holat va anomaliyalarni topib bera oladi. Arvoh, maxluq va shunga o'xshash narsalar. Albatta. Uni ishlayotganini qayerdan bilaman? Agar hech narsani sezmasa, shunchaki qimirlamaydi. Lekin u hozir tinmay aylanyapti. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Uni aylanganini hech ko'rmagandim. Bu gaping bilan bu nimanidir sezdi demoqchimisan? Ha, ehtiyot bo'l. To'g'risi, men ham bu narsaga ishonishni xohlamasdim, lekin bu juda ham qadimiy narsa. Bu to'xtadi va bir tomonni ko'rsatyapti. Yo'q, xudoyim, bu yomon. Faqat qo'rqmaslikka harakat qil. Ortiqcha harakatlar qilma, meni eshit. U tomonga borma, eshigingni qulflab, biror joyga yashirinib ol. Bu hazil emas. Har xil ovozlarga e'tibor berma. Agarda isming bilan chaqirishsa. Nimani? O'zimni. Tushunarli, demak rost ekan. Ha, bu anomaliya 47, o'z aksini ko'rish. Bu oddiy narsa emas. Xullas, bundan qutulishning yagona yo'li. Nima? Alo? Telefon o'chib qoldi. Necha sensiz yotolmam, seni boshdan otolmam. Bo'ldi, tugataylik, o'zim qo'rqishni boshlayapman уже. Блин, endi zo'r joyga kelgandik-da. 50 000 like bo'lsa davomini qo'y.